Akalar zaft polon Sheral polon kurashyapti. Hamma kutgan damlar. Natija bo'ladi. Xohlasak, xohlamasak natija bo'ladi. Kimdir g'alaba qozonadi. Voy, davay Sheral aka. Oxirgi soniyalar, oxirgi daqiqalar. Yaxshi, ana shunday. Yaxshi, jo'ray, zaft polon. Davay, davay. Mintaya qarab ketsin. Shunday final, final akalar. Oxirgi final. Mutlaq vazn bo'yicha final. Bu yoqda ko'k ekran bor-ku, ko'k ekran naryadi. Akalar uchta bo'ldi, gap yo'q, gazni bosamiz. Bolalarimizga omad tilaymiz. Qo'shay Sheral aka, kommentariyalar yozingiz. Davo Sheral. Ozgina qolyapti. Oborak deyapti.
Hazır baktınız. Zohid polvon g'alaba qozondi. Zohid polvon g'alaba qozondi. Omad.